Ram muborak bo'lsin, kuningiz xayrli o'tsin deymiz. Rahmat. Azizlar, dasturimizni esa lavha bilan davom ettiramiz. Yosh haykaltarosh yigit asarlarining xotira va qadrlash kuniga bag'ishlangan ko'rgazmasi tafsilotlari muxbirimiz lavhasida. Marhamat. O'zbekiston davlat konservatoriyasida Kamoliddin Behzod nomidagi Milliy rassomlik va dizayn institutining haykaltaroshlik bo'limi 4-bosqich talabasi Ma'ruf Pardayevning shaxsiy ko'rgazmasi ochildi. Undan tarixiy mavzudagi haykaltaroshlik namunalari hamda zamonaviy installyatsiya asarlari o'rin olgan. Bo'lib o'tayotgan ko'rgazmamiz asosan 9-may xotira va qadrlash kuniga bag'ishlangan ko'rgazma, ya'ni bularning asosan ko'pchiligi tarixiy mavzuda haykallar o'ziga xos installyatsiya zamonaviy san'at yo'nalishi bo'yicha installyatsiyalarimiz qilib kelganman. Bular asosan o'sha urush davriga bog'liq asarlar hisoblanadi, ya'ni zamonaviy san'at yo'nalishi bo'yicha. Haykaltarosh yo'nalishi bo'yicha Azamat Xatanov akademik ustozimiz o'ziga xos haykaltaroshni sir sanoatlarini o'rgatib kelmoqda. Shogirdlar ustozni hurmat qilgan holda uni bergan ta'limlarini yuzaga chiqarish holda mana bu ko'rgazmalarimizni poytaxtimiz balki boshqa viloyatlar bo'yicha ham uyushtirib kelmoqda. Ko'rgazmaga qo'yilgan asarlarni tomosha qilib, 2-jahon urushi davriga hamda Qatag'on yillari qurbonlari mavzusiga oid asarlarni ko'rasiz. Bunda yosh ijodkor ustozlardan olgan ta'limi asosida hamda tarixiy faktlarga yondashgan holda asarlar yaratgan. Yasagan haykallarida esa ustoz san'atkorlar va tarixiy shaxslarni tasvirlashga harakat qilgan.